küyüp gittim anacan. Rossiyaning sovug'idan qor yog'adi har kuni. Xo'jayinning qovog'idan kecha ayoz. Ishlagandik qurib ketsin rubl. Sovuq olib qo'yibdi Ruskinaning oyog'idan. Har kun tongda turamiz yana o'sha ish onajon. Rossiyada bir yilda 8 oylab qish onajon. Musofirning dardini kim ham bilar qadrini. Ko'rpachamiz beton bo'ldi yostig'imiz g'ish onajon. Tezroq uyga qaytardik pulimizni berishsa. Bizning aybimiz nima? Rus Ukrain urushsa. Hamma odam atoyu mamo havo farzandi. Nahot bo'lar tinchlikni shuncha yomon ko'rishsa. Hep dardlarimni men kuylab she'r qilib yozdim ona. Sog'inib men sizlarni anchayin ozdim ona. İmkan buldu deguncha qishlog'imga ketaman. Yoningizda bo'lmasam o'g'il bo'lib netaman. Maladesin.